15 ming dollar daromad olishni xohlaysizmi? 5 sotik joydan 15 ming dollar daromad olishni xohlaysizmi? Men Rustamjon Rahmonov, Uzgro kompaniyasi asoschisi va rahbari hisoblanaman. Agar sizga agro sohasi qiziq bo'ladigan bo'lsa, O'zbekistonda qulpinoy biznesiga qiziqqanlar juda ko'p bo'lyapti. Klientlarimizni juda ko'pi so'raydi: "Rustamjon, sizga issiqxona qurdirganimiz bilan undan qanday foydalanishni bilmayapmiz", deb. Shuning uchun biz yangi loyiha boshladik. Agar sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, qulpinoy biznesini noldan boshlash haqida to'liq videoroliklar va ma'lumotlar berib boryapmiz. Yopiq Telegram kanalimizga o'ting va Telegram kanalimizga obuna bo'lib, u yerda ma'lumotlarni olib boring. Agar sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring va biz sizga Telegram linkimizni jo'natib beramiz. O'zbekistonda ham juda ko'plab agro soha vakillari zo'r daromad olyapti. Bunday imkoniyatdan siz ham foydalanishingiz mumkin. Bunday imkoniyatni albatta qo'ldan boy bermang va o'z biznesingizni boshlang.